Like a bell cut. Assalomu alaykum, meni tomosha qilayotgan aziz obunachilarim, sizlar Shox TV kanalini tomosha qilyapsizlar. Bugungi mavzularimiz do'stlar sizlar uchun ozgina bo'lsa ham dunyoda bo'layotgan yangiliklarni yetkazaman. Qanunda tayyor bo'lsangiz, biz video roligimizni boshladik. Azizlar, men shu kunlarda Telegram tarmoqlarida yangi bir video ko'zim tushdi. Bu videoni ko'rib, to'g'risi men o'zim juda ham shokka tushdim. Agarda sizlar bu video rolikni ko'rmagan bo'lsalaringiz, men hozir sizlarga bu video rolikni qo'yib beraman. Artur Boboyev degan bloger o'z sahifasida ko'plab obunachilar yig'ish va layklar yig'ish ilinjida o'zini poyezd tagiga tashlabdi do'stlar. Bu qanaqa ahmoqona fikrligini hozir o'zingiz ko'rasizlar do'stlar. To'g'risi men o'zi bunga qanday ta'rif berishga ham o'ylanib qoldim. Bu prosta ahmoqona video rolik do'stlar. Agarda sizlar bu video rolikni ko'rmagan bo'lsalaringiz, hozir men qo'yib beraman. Tomosha qilingizlar. That was a day job. Ребят, всем привет. Хайкуй как вот. Отправь этот видос всем, кто его знает. Едь? Да, уже едет. Да-да-да. Ара, он останавливается, Бери камеру. Мана, айслер, видеоролик на тамоша қилдиларингиз. Ўз фикрларингизни комментарийга ёзиб қолдирингизлар, дўстлар. Агарда каналимиздан меҳмон бўлсангиз, нега қараб турибсиз? Pastdagi podpisasiyani bosib qo'ying do'stim. Shunda birinchi bo'lib meni video roliklarimni ko'rasiz. Buni hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Sizdan pul talab qilinmaydi. Faqatgina shuni podpisasiyani bosasiz, tamom. Yo. Do'stlar, videoni ko'rdilaringiz o'zingiz. Artur Boboyevga nisbatan O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasidagi 183-moddadagi mayda bezorilik qonuniga tayangan holda sudga beribdi, ya'ni endi uni sudi bo'lib o'tadi. Agarda Artur Boboyevga qandaydir jazolar berilganini eshitib qolsam, birinchi bo'lib sizlarga yetkazaman do'stlar. Sizlar birinchi bo'lib Shox TV kanalida tomosha qilasizlar. Uning uchun pastdagi podpisatsiyani bossangiz, birinchi bo'lib tomosha qilishingiz mumkin. Azizlar, yana bir yangiligimiz esa men shu kunlarda internet tarmoqlarida o'qidim. Sizlar ham bu yangilikdan xabardor bo'lsalaringiz kerak. Albatta hammangizni xabaringiz bor. Umon guruhidan Zohid va Jasur ketgandi va Shohruxning bir o'zi hozirda Umon guruhida faoliyat yuritayotgan edi. Yangiligimiz shundan iboratki, Shohrux, ya'ni Umon guruhidagi Shohrux Umon guruhini nomini To'fon guruhiga o'zgartiribdi. Ya'ni bunda xonanda Yorqinxo'ja Umarov va Ulug'bek Xaliqovlar bilan birgalikda Shohrux To'fon guruhini tuzibdi. Yaqin kunlarda yangi premyeralar bo'lib o'tadi do'stlar. Bizdan yiroqlashmang do'stlar. Shou biznesda va dunyoda bo'layotgan yangiliklarni men sizga yetkazishga harakat qilaman. Do'stlar, yana bir yangiligimiz esa bir necha kun avval Moskva shahridan Simferopolga parvoz qilayotgan A321 samolyoti havoga ko'tarilayotib nosozlikka uchrab, Makkajo'xori maydoniga qo'ndirilgan edi. Bunga sabab esa havoda ko'tarilayotganda samolyotning dvigateliga qushlar tiqilib qolgan va shu bilan samolyotda nosozlik kelib chiqib, shu paytda o'zlarini yo'qotmasdan, insonlarga ham zarar yetkazmasdan samolyotni muvaffaqiyatli yerga qo'ndirgan uchuvchilarni va shu samolyotda ishlayotgan styuardessalarni xalq qahramonlari deb tan oldi. Rossiyada bo'lib o'tayotgan chempionatning 6-chi turida xalq qahramonlarini o'yin boshlanmasdan oldin stadionda olqishlar bilan kutib oldi va sovrinlar bilan taqdirladi do'stlar. Biz shu bilan bugungi video roligimiz ham o'z nihoyasiga yetdi do'stlar. Agarda sizlar kanalimizda mehmon bo'lsangiz, pastdagi podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Agarda men video qo'ysam, sizlarga bir sovchilik bo'lib borishadi do'stlar. Birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bizni videolarimizni. Albatta men sizlar uchun dunyoda bo'layotgan yangiliklarni yetkazishda davom etaman.
mustaqaqan meni qo'llab-quvvatlasangiz bo'ldi do'stlar. Hamisha Allohning panohida bo'ling do'stlar. Sizlar bilan Shoh TV kanali bo'ldik. Guruchguncha.